o'quv qurol magazinlardan biri Kansikka tashrif buyurdik va ushbu do'konda biz bugun maktab bozorini qilamiz va qiziq tomoni oladigan barcha narsalarimizni sizlarga sovg'a qilamiz. Ismim Ruslan, shu magazinda ishlayman, konsultant kassir bo'lib. Deyli bilan moped farqi nimada? Qaysi yaxshiroq? 16 talisini olamiz. Bular yaxshi. Ichida o'zining kistichkasi ham bor ekan. Bor, bor. Mani ham maktabda qayta o'qiganlarim kelib ketyapti bilan ko'ri deydi. Please bo'lsa, xaltada dam olasiz, yaltada deganda. Тут вот такие, мне очень понравились. Глобус, да? Да, и вот эти. Ага. Заводкан сумкамиз. Mana bitta, ikkita, uchta zamoki bor ekan. Bizga juda ham udobna kelib hamma narsani bitta joydan ko'rib, sifatli juda ham. Magazinda eng yoqtirgan konstavariz qaysi biri bo'ldi? Yakshanba kuni biz jonli efirda, shu YouTube da jonli efir qilamiz. Xolisi o'shanda biz mashhur sumkani ichidagi barcha narsalar bilan bir g'olibini tanlab olamiz va qaysi do'koni bizga bir olib bergan, mana mash sumkani sizlarga hadya qilib yuboramiz, xudo xolisa. Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar, ularning farzandlari va bizning do'stlarimiz. Mana imtihonlar ham tugab bormoqda va yaqinda maktab va universitetlar boshlanadi. Barchamiz o'qishga chiqishdan oldin maktab o'quv qurollarini olamiz yoki universitetga chiqadigan bo'lsak, birikta daftarlar olamiz. Va shundagi narxlar necha pul bo'lishini bilasizmi? Registon o'quv markazining matbuot xizmati navbatdagi videoda ushbu savolingizga javob berishga harakat qiladi. Bugun biz Toshkentda bir nechta filiallar bo'lgan yaxshi bir magazinlardan biri, ya'ni o'quv qurol magazinlardan biri Kansikka tashrif buyurdik va ushbu do'konda biz bugun maktab bozorini qilamiz va qiziq tomoni oladigan barcha narsalarimizni sizlarga sovg'a qilamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. O'y charchamayapsizmi? Okay, rahmat, salom. Mikrofon yaqinroq ushlayveras. Mana biz bugun aytdik, o'zimizning do'stlarimizga maktab bozori qilishda necha pul mablag' ketishini ko'rsatib bermoqchimiz. Xohlasin, sekin-sekin boshlayversin. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingiz qisqa tanishtirib ketsiz, magazinlar haqida ma'lumot berib ketsiz. Bo'ldi, bo'ldi, o'kapdi. Yaqinroq ushlayveras. Ismim Ruslan, shu magazinda ishlayman, konsultant kassir bo'lib. Shuna sizga ma'lumot berib ketaman. Bo'ldi, bo'ldi, oling, xohlasiz kardin, xohlasiz kelishga. Sekin-sekin boshlayveramiz. Birinchi bo'lib maktabga chiqayotganda o'quvchilar kelyapti. Mana sizlarga o'z maktab bozor qilishlarga ular nimalar olishyapti, san aka? Endi har xillari kelyapti. Spiskalar bilan kelishyapti. Spiskasida ruchkalar bor, daftarlar bor. Bo'lib, ruchkadan boshlaymiz. Bo'ldi, bo'ldi, ruchkadan boshlaymiz. Qaysi birlarni tavsiya qilasiz maktab bolalari uchun? Maktab bolalari uchun? Mana har xil ruchkalar bor. Endi bolalar uchun, qizlar uchun mana qalam yoqadi. Igrushkali ruchkalar bor. Yozishi ko'k ularni. Endi detskiy roda bular. Shagichi mana aka mahki. Zo'rda. 1000 so'mlik ruchkalar bor aka, 1200 so'mlik ruchkalar bor. Mana men bilan yaxshi udobni ruchkalar aka. Bundan mana shu ruchkadan biz 5ta bundan olamiz. Bundanmi? Ha. Biz aytib o'tganimizdek, mana hozir bozor qilib bo'lganimizdan keyin, mana bozor qilayotganing hammasini biz o'zimizni kuzatayotgan do'stlarimizga sovg'a qilib yuboramiz. Bu ajoyib bir imkoniyat. Maktab bozorini bepulga yutib olish uchun 5ta ko'k ruchka olamiz, bitta yashil ruchka olamiz, bitta qizil ruchka olamiz va bitta qora ruchka olamiz. Va endi o'sha davom etamiz bunda. Qalamlar bor. Keyingisi qalamga o'tamiz. Qalamlar haqida ham bir ma'lumot berib ketsangiz, ruxsat aka. Qalamlar ham har xilli bor aka. To'rdilari bor, mahkilari bor. Endi 1 sinfga mana qalam bo'ladi. Mana 1100lik qalamlar. 1100 so'mdan, davom. O'chirg'ichi bilan. Zo'r, mana 2ta olamiz. Bo'ldi. Qaranglar, ajoyib servis ko'rsatilgan ekan Kansik do'konlarida. Mana misol, siz qalam yonitiribsizmi yoki ruchkani yonitiribsizmi? Bu yerda alohida qog'ozlar qilib qo'yishibdi. Siz ruchkani sifatini tekshirib yozib ko'rishingiz mumkin mana. Yengil yozar ekan, ya'ni yarkiroq, chiroyli ekan. Keyingisi mana qalam. Qalamlarni ham bir sinab ko'rishimiz mumkin. Mana yozgan qoldingiz. Zo'r. Shunda buni teskari topamiz. Keyin davom etamiz. Mana aka, raznotsvetniy karandashi bor. Bularni ham har xillari bor. Rangi ko'pligida. Endi 1 sinflarga 12 ta ham bo'laveradi aka. Ko'p kerak emas deymanmi? Mana. Hali buni ham mapetlari bor ekan. Mapet Delhi bor. Delhilar ham bitta. Mana aka, Delhi. Bu bilan Delhi bilan mapet farqi nimada? Qaysi yaxshiroq? Delhi yaxshiroq. Chunki bular Xitoy. Aka. Zo'r qalamlar, yozishi ham yaxshiroq. Keling, mana shu Delhidan 12 talisidan olamiz. Ha, olaveram aka. Xo'p, buni shuni joyiga qo'yib qo'yamiz. Sekin davom etamiz.
Hemen işte. Senin bu arada ne zaman? Ben okuyamam da albümle var. Albümle. Çizici çoğun. Albüm demeye hazır mı? Tabii çıkarım da. İzo dersler bolardı bize de. Ya bize de. Şeylerine bak çizici uçuyor. Bize albüm kere bile. Doğru okuyor. Birinci bize kere. Bunların hem harçlılar var okuyor. Ballı uçun var, kızlı uçun var okuyor. Şimdi kim ya kanakı yoksa uçan ne olur? Tankler var, Ziyozni Voyn var, Halodni Serse degan albomlar var, ko'pincha qizlar oladi. Keling mana bizi, bu yerda albomlarimiz mana menga mamnun siyoqda, bu chiroyli ekan. Yoqdimi? Xat ber ekan, 40 ta ichida ichi bor ekan, rossiyski, ham o'g'il bolalarga, ham qiz bolalarga mos keturar ekan. Bo'ladi, aka. Xo'p, mana bundan bitta olamiz. Keyingisi bizga. Keyingisi mana bu yerda flamasterlar ham bor. Flamaster hozircha bizga muhim emas unaqa, chunki biz rangli qalam oldik va rangli ruchka oldik. Keyingisi bizga bir kraska olishimiz kerak. Mana, aka, kraskalar bor. Akvarel bor, guash bor. Nima farqlari borlar? Guash u mana, aka, qara, bular tubikda bo'ladi. Bularni suv bilan aralashtirmasangiz ham bo'ladi. Bularni suv bilan aralashtirish kerak. Chizgan uchun. Biz bular более professional, bular novichoklarga. Biz hozir начальный klasslarga bozor qo'yganimiz uchun biz akvarellikdan olamiz. Ichida kistichkasi bilan? Kistichkasi bilan. Bunisi 16 ta lekin, bunisi 18 ta lekin. To'g'ri aka. Keling, mana shu 16 talisini olamiz. Bu ham yaxshi. Ichida o'zining kistichkasi ham bor ekan. Bor, bor. Xo'p. Keyingi narsa bizga nima kerak bo'ladi? Mana mana bunaqa не проливайка degan narsa. Suv solish uchun. Ikkitali bor, bittali bor. Xo'p, buni bittaligini olamiz. Bizga ikkitaligi qulay. Bittali. Xo'p, yaxshi. Buni ham oldik. Plastilin. Keyingisi mayta kuchi qolgan bolaga o'sha plastilin kerak bo'ladi. Plastilin kerak bo'ladi. Xo'p, buni narxlarini aytib ketinglar. Buni narxi necha pul edi? Buni narxi 5700 buni narxi. 5700 so'm. Agar nabodam misol uchun bu narsa kerak emas deylik, uyimizda o'zimiz oldim, pelalarga solib suvni ishlatardik. To'g'ri, endi maktablarga kerak bo'ladi. Maktablarda bunisi kerak ekan. Bizning kraskamiz 19900 so'm oldik. 19900 so'm narxi ekan. Buni narxini bo'y aytib ketdik. Necha pul edi? Buni narxi olamiz. 14000. 14000 ekan. Albomi narxi. Xo'p, yaxshi zo'r. Keyingisi shu aytganingizdek, bu plastilin bor bo'lamiz. Plastilin qanaqalari bor? Ikkita bor. Ikkita variant bor. Plastilinni bittasi to'rtburchak bo'ladi, keyin mana bu dumaloqlari bo'ladi. Xo'p. Farq shunda faqat. Mashinasi bir zamonaviyroq, chiroyliroq ko'rinyapti. Keling, mana shu bir dumaloqligidan olamiz. Bir bolalar ham xursand bo'lsa. 8 tali ham bor, aka. Bunisi shu 12 tali ekan. 12 tali. 8 talisini olamiz. 15600 turadi. Bizda bu yerda byudjet ajratilgan hozir. Biz shu byudjetga qarab yaxshi bir sifatli narsalarni olib, sizlarga xudo xolis sovg'a qilishga harakat qilamiz. Mana Kansik do'koniga biz Ruslan aka minnatdorchilik bildirib qolamiz. Mana shu bozor qilinglar va keyin shu bozoringlarni obunachilardan biriga sovg'a qilinglar deydi. Biz videoning so'ngida xudo xolis shartlarni aytib ketamiz. Xudo xolis. Xo'p, plastilinni oldik. Plastilinning 8 talisi narxi 15600 so'm ekan. Qanaq narsa ham kerak-da? Yoki doskalar lepki degani. Endi plastilin buni ustida qilasiz-da narsalar, kerakli bo'lgan narsalar. Stolni qirqmasdan, partalarni maktabda ishlatish uchun. Yaxshi, keling, buni ham bitta olamiz. Doskaning narxi 12100. Qarang, bu yerda narsalar bo'lib bir professional, qimmat, bagat-bagat narsalar ekan-da, konsepti. Kachisini olgan narsalar. Kachisini, sifatli narsalar ekan ko'p. Sifatli. Xo'p. Keyin hamma narsaga bir e'tibor berishgan ekan. Plastilin biz oldin stol ustida qo'yardik. Hozir bu yerda o'sha doskalar ham chiqib ketibdi. Mani ham maktabda qayta o'qiganlarim kelib ketyapti bilan ko'rdingiz. Xo'p, yaxshi zo'r. Yuring, endi davom ettiramiz. Buni biz karzikani solib qo'yamiz. Olaveraman karzikani. Qo'y, qo'yavering. Siz bizga ko'rsating, e'tiring. Bemalol. Mana, aka, mana bitta qaychilar bor. Qaychilar har xilli bor. Endi maktabga Stupim konson degan qaychi bo'lishi kerak-da. Mana bu yerda kesosmaslik uchun. Kesolmaslik uchun. Shunaqa qaychi bo'lishi kerak-da. Yaxshi, qarang, shu joylari ham o'ylangan-a, ya'ni bu yo tomon qaranglar, uchli emas ekan, balki shu taraf avvalniroq ekan, ya'ni misol uchun kirib ketish ehtimoli juda kamroq, xudo xohlasa. Xo'p, bundan olamiz, buni narxi 12000 ekan. 100. 12100. Xo'p, buni qaychi. Yana shunaqalar bor, endi 7400 lar. Byudjetniroq. Byudjetniroq variantlari ham bor ekan. Mana bu ham mopedlarniki, yomon emas. Menga mamnunisi bir yaxshiroq yoqdi, to'g'risi. Orqasida lineykasi ham bor ekan mamnunisini. Kelinglar, mana shuni olaylik. Ham narxi ham arzonroq ekan. Narxi buniki eshitdingizmi? Mana buniki 12100 bo'lsa, bunisi esa
7400 ekan. To'g'ri, aka. Mashinasini olamiz. Xo'p, keyingisi davom etamiz. Lineykalar bor, aka. Xo'p, lineyka eng muhim bo'lgan bir joylardan biri. Mana shu maktabda o'qiyotganimda eng qiynalgan fanimdan biri bu matematika edi, sanaga. Hamma fanlardan 5, 4 bo'lsa, matematikada ko'pincha 3 bo'lardi. Lekin Xudoga shukr, shu ustozlarimga bir o'zimizni bir harakatimizdan ko'rsatib, bahona yaxshiroq olish harakat qilganmiz. To'g'ri, aka. Keyingisi? Mana lineykalar bor, aka. Mana qanday lineykalar osib chiqdi? Chiqqan. Simmiydi, aka. Mana simmiydigan lineykalardan zo'rda bular. Ha. Mana qalay ham bor, lekin bular sinib ketadi. Shunday qilsa sinib ketadi. 20 santimetrli yaxshida bu. Turishi 8900 narxi. Buniki mopeddan ekan va aytayotganingizdek sinib ketmaydi, narxi 9000 deydi. 9000. Mana buni esa sinib ketar ekan. Bu Delhi'dan. Delhi 3000 ekan. 3000, aka. Xo'p. Yaxshi, biz mopedkini olamiz shu. Yaxshiroq. Yaxshida simmiydi, aka. Xo'p. Kemonlarga temirli lineykalar ham bor. Buni kimlarga ko'proq tavsiya qilasiz? Buni narxi ofislarga. 30 santimetrlisi 13000 ekan. 13000. 50 santimetrlisi 28800 ekan. 20 santimetrli 9200. Bular ofislar uchun, anaqa ishlaydi. Maktab bozorlari uchun ko'proq rang-barangroq lineykani tavsiya qilasiz. Hozir lekin katta sinflar 9-10 lar mana qovatdi. Nabor. Lineyka. Demak, xil bo'ladi. Geometriyalardan kerak bo'ladi. Cherchenya uchun. Cherchenyalarga. Yaxshi, zo'r. Birinchi sinfga lekin kerak emas bunaqa. Biz oddiy lineykadan o'ramiz. Xo'p, yaxshi. Men qani mana bunaqa lineykalar ham bor ekan. Mana nech pul derevyanniklari? Har xil, aka. Xo'p. 30 santimetrli 3300. 3300. A, 20 santimetrlilari? 20 santimetrlari 2900, aka. 2900. Xo'p, yaxshi, zo'r. Kengis, unda davom etamiz. Kitoblar uchun podstavka kerak bo'ladi, aka. Qoyil, shunaqalar ham chiqib ketdimi? Shunaqalar ham bor. Xo'p. Kitob o'qimoqchi bo'lsa, o'sha bola o'ziga bir podstavka qo'yib olib, mana, ya'ni o'qishga ancha qulayroq berar ekan. Biz oldin esimda bor, 2-3 ta boshqa fanning kitoblarini tegiga qo'yib olib, ustiga qo'yib qo'yardi, shunaqa o'qib o'tirardi. To'g'ri. Hozir please bo'lsa, haftada dam olasiz, yaltada deganda. Qoyil, zo'r. Bu hozircha bizga shart emas. Chunki biz eng muhim bo'lgan narsani olaylik. Mana mana bitta tachilkalar bor. Xo'p. Keyin final olishimiz kerak. Finalni bir shu o'yingiz tavsiya qiladigan bir soddaroq, oddiyroqlar qaysilar? Finallarga qiz bolalar uchunmi, o'g'il bolalar uchunmi? Universal olaylik. Chunki biz bilmaymiz bizning g'olibimiz kim bo'lishini. Hoz tanlab olamiz, aka. Hammasidan bo'lmaydimi? Bo'ladi. 27100 turadi. Har biri kerak Rossiya. Rossiyadan kelgan. Mashina olamiz. Xo'p. Mashina olamiz unda bitta. Keyin keyingisi bizga tachilkalar kerak bo'ladi. Mana tachilkalar har xillari bor. Qaysi birini tavsiya qilasiz? Men tavsiya qilganim, hozir o'tib ko'rsataman sizga. Qani katta, kattasi bor. Mana aka, bu yaxshi tachilka Delhi. Katta qalam uchun, kichkina qalam uchun. Ko'p kuch kerak emas, ochish uchun bitta qilsangiz ochiladi, musor to'kish uchun. Zo'r tachilka, aka, qalamni ham sindirmaydi. Musor ham o'zini ichiga yig'ilib boraveradi. Buning narxi 4.5 ming. 4.5 ming Delhiniki. Delhi. Zo'r. Keyingisi bizga o'chirg'ich kerak bo'ladi. O'chirg'ichlar. Mana aka, men bilan zo'r o'chirg'ichlar. Yaxshi. Zo'r o'chiradi, aka. Xo'p. 2100 narxi. 2100. Bu ham Delhiniki. Delhiniki. Xo'p, qolgan o'chirg'ichlaringiz qanaqa narxlari? Mana mablag' kattaroqlaridan bor ekan, bular. Bular 2300, aka. Bular lekin ozgina joskiroq. Joskiroq. Bular? Bular 3.5 ming, aka, mapit. Yaxshi, biz mashinani olamiz. Rang-barang, yoshlarga yoqadigan, chiroylisi va mehki ekan, o'zingiz aytganingizdek. Keyingisi klei olamiz. Klei bor, aka. Klei ham har xili bor. Balchiki bor, PVA bor. Endi birinchi sinfga balchiki zo'r bo'ladi, aka. Kichkinasidan kattasidanmi? Kichkinasidan olamiz. Kichkinasidan mana yashili zo'rda, aka. Go'shtik. O'zi qarang, mana joylab bo'shab qoldi ichlari. Sababi o'sha sifatli deganligidan shikak bo'shab qolgan. 2.5 ming turadi, aka. Narxi 2.5 ming so'm. 80 gram bo'ladi. Yaxshi, zo'r. Keyingisi bizda bu yerda zamaskalar bor. Birinchi sinfga lekin ishlatilmaydi, aka, menimcha. Kerak, buni ham bir olaylik. Bo'ldi, bo'ldi. Nachalniy sinflar kerak bo'ladigan bo'lib qolsa. Ularning ham har xillari bor. Kichikchali bor. Keyin shtrix degan bor, lentichni. I mana bunaqa oddiy shtrix zamaskalar bor. Ichib keting. Xo'p. Yaxshi, unda biz oladiganimiz qanaqasini olamiz? Mana aka, hammasi yaxshi, ruchkaga o'xshaydigan. 5100 turadi. 5100 degan narxi Delhiniki zamaskasidan bitta olamiz. Yaxshi, zo'r. Bu yerdan yana biz olishimiz kerak bo'lgan narsa, mana shu tugadi. Tugadi, aka. Xo'p, keyingi kunda bo'lib o'tamiz. Bo'ldi. Xo'p. Bozorimiz ancha ko'payib qoldi. Sizlar xudo xolisa, videoni oxirigacha ko'rsanglar, daftarlarga o'tamizmi? Sizlar YouTube olishingiz mumkin bo'ladi. B
Bo'tta daftarlar bor. Aha. 48 varoqli bor. 96 varoqli bor. Xo'p. Bizani mesniy daftarlarimiz. Aha. Kelib kundalikli bor. 48 ani varoqli 2900. Unisi 3900. 96 tali. 96 tali. Kundalikli bor. Aha. Rossiyski 21700 dan kundalikli. Har xillari. Aha. Xo'p. Daftardan olamiz, bitta 10 ta olamiz. Bir 48 talisidan. Aha. Narxini ham bir qaytarib olinglar. 2900. Demak, hozir biz 10 ta olsak 29000 bo'ladi. 29000 bo'ladi. 10 tumdan olamiz. Keyin 96 talidan ham 2 ta olinglar. Lekin u 1-chi sinfga ishlatilmaydi deb 96. 90 shart emas. Ishlatmaydi. Xo'p, 12 tali aslida ishlatiladi. Qarang, hozir mana bizlar yoshlarning ichida ko'plari prezident maktablariga ham tayinlanishyapti-da. Ular qo'shimcha darsligi bor, ya'ni matematika dars, ingliz tili darslariga. Tabiiyki, o'tdi, ko'p narsani yozishadi. Keling, o'shanga ham bir qo'shimcha bonus tariqasida o'sha 96 daftarlardan 2 ta donasi olamiz. Narxlari 48 tali olsiz, hammasi katta oldingiz-ku. Mana lineyka olish kerak-ku. Ha, stop beraman sizga. Mana o'sha 2 ta. Ular narxi 3700 dan. 3700 dan 96 tali daftarlar. To'g'ri. Xo'p, keling, mana hozir bu yerda bir ota-ona ham yuribdilar-da. Mikrofon berdi. Assalomu alaykum. Kana yaxshimisiz? Ha, xush kelibsiz magazinimizga. Mana agar qarshi bo'lmasangiz, bir ikki og'iz fikrlaringizni aytsangiz shu do'kon haqida. Nima uchun bozorga emas, balkim Kanskga keldingiz, maktab bozor qilish uchun. Здесь удобно. Покупать прохладно и народу меньше, и удобно. Всё. Отлично, спасибо. Qalaysiz? Nechinchi sinfsiz? Второй. Второй? Какую вещь вы очень хорошо здесь вам понравилось? Что вы хотите купить себе? Ну, я хотел бы... Там вот такие есть. Идемте, покажите, что это вообще. Там... Это офисные, да? Тут вот такие есть, мне очень понравились. Глобус, да? Да, и вот эти. Это, Худо холосы, котты вы здесь, ертек офисларызге, шулядан бір обкойсыз болады. Мені қарилан, шынақы бір глобусли чыралы нарсалиян бар екен, нархы 407 ми, амамнақы мені канставар ойызы столызге, офисны, 1 миллион 321 ми 700 ми екен. Хайлы, зор. Все, отлично, спасибо, удачи вам. Миллион котты болу болин, офисларызге, машина канставар олышке, канстке келин илан. Рахмат. Сау болилы, рахмат сілеге, фикрилы учу. Келин, оке, давам еттірамыз үнді. Endi bir 12 varoq daftar haqida ham bir fikrlaringizni aytib ketsangiz, narxlari. 12 varoq daftar 3 xili bor. Yo'q, bitta. Ha, bu katta lineyka. Ha, yana 600 so'mdan. Bu kassoy lineyka, mana 1-chi sinflarga ishlatiladigan. Uski. Ha. Lineyka. Nagasidan, buni tekstdan, endi matematika. I matematika, u ana boshlayapti. Ha. Shu buni sizlar. Matematik. Narxlarni nech bilandingiz? 600 so'mdan, aka. 600 so'mdan narxlar. Xo'p, demak, biz bundan ham 10 ta 10 tadan olaylik-da. Bo'ldi, bo'ldi. Biz mana bundan emas, balkim ko'proq ketadiganini olamiz, mana bundan olamiz. Xo'p. Pishib tursangiz, o'zim olib berib yuboraman, aka. Keling, shunaqa qaramiz. Yigirmata obshi, 12 varoqli daftar oldik. Bular umumiy narxi 12 ming so'm bo'ldi. Xo'p, endi bularga obloshka olish kerak. Obloshka. Obloshka bor, aka. Ana kitoblar uchun, 1-chi sinfga. Mana bu obloshka bo'ladi, komplekt. Ya'ni mana o'sha qani kitoblaring o'zi yozilgan-a, qaysi kitoblar uchun? Ha, komplekt bo'ladi ichida. Xo'p, daftar uchunchi? Daftar uchun mana mana bitta, aka, ichida 24 ta bo'ladi, kundalik ham tushadi. Zo'r. Agar bu 24 ta bo'ladigan bo'lsa, keling daftardan yana 4 ta qo'shib olamiz. 2 ta bundan, 2 ta lineykadan. Xo'p, bo'ladi. Mana 24 ta obloshka daftar uchun va keyin 1-chi sinf uchun biz hamma kitoblarni o'zini obloshkasini oldik, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, buni ham kartikani solamiz. Davom etamiz. Keyin aka, rangli qog'oz bilan karton bor. Mayli, endi ishlatib ketiradi, nima bo'ldi, kerak bo'lsa. 1-chi sinfga. Mana aniq narsa. Xo'p, davom etib ketiramiz. Keyin rangli qog'oz bilan karton bor. Aha. Mana bu yerda birga qirilgan qog'oz bilan karton. Mana 10 tasi qog'oz bo'ladi, 10 tasi karton bo'ladi. Aha. Keyin bunaqa variant bo'lmasa, aka, adelna bor. Qog'oz bilan karton bor. Adelna komplekt. Xo'p, qarang mana, buni narxi. Buni narxi 15700. 15700. A, buni alohida oladigan bo'lsa ham 12000, 4600, 13000, 8700, 13000 bor. Uni o'rniga bitta komplekt qilib olib qo'yganimiz yaxshi. Komplekt ham sifatliroqda. Ham sifatliroq. Yaxshi. Chuda bumagi bu bir tomonli bo'lsa, bu yerda ikki tomonli. Aha. Zo'r. Ya'ni mana qarang, hozir aytasiz-da.
oddiy qog'ozni bir yotamali bo'lsa anulada, bunisida ikki yotamali ham kerak. Yaxshi, zo'r. Davom etamiz. Keyin qarayman, bu yerda orqa shuncha narsa turibdi. Endi bu yerda detskiy tvorchestvo aka. Har xil narsalar bor. Alximik degan narsa bor. U kristall o'zingiz yasiysiz uyda, o'zi o'sib chiqadi. Kemamda raskraskalar bor. Yasiysiz o'zi o'sib chiqadi? Alximik degan narsa. Bu yerda kimikskiy opit degan narsalar bor. Bu yerda uyda qilishingiz kerak. Bular ham tajribaga qiziqadigan yoshlar uchun ajoyib bir konstavarlar chiqib ketibdi-da. 10 yoshlar uchun kemamda bo'libdi. Mamda kim atlaslar bor, kontrni kvartalar. Ular uchun nechinchi sinfdan kerak bo'ladi? 5-dan, aka. 5-sinfdan atlaslar kerak bo'ladi. Sokiyman tepada qaray, har xil sumkalar ham bor ekan. Ha, sumkalar ham bor ekan. Endi mana shuncha biz daftar olamiz, mana shuncha buturuchkalar oldik. Endi bu ruchkalarni hammasini bitta bir sumkaga solish kerak bo'ladi-da. Arslan aka, nima deysiz? Bitta sumka olish kerak o'shanga. Konstik kelinglar do'koningizga tanlanglar deyishdi, endi bir sumkani tanlab, uni ham bir sovg'a qilsak. Hammasini bir sumkaga ichib solamiz, xudo xolisa va o'shani bizani ko'rayotgan do'stimizni biriga sovg'a qilamiz. Endi bizda bilmaymiz-a, g'olib kim bo'lishi, qiz bolami yoki o'g'il bolami. O'shanga imkon qadar sumkani ham universaldan olishga harakat qilamiz. O'zingiz qaysi birini tavsiya qilasiz? Mana hokim amindan bo'lmaydimi? Qiz bolalarga ham, bolalarga ham tushadi lekin. Yashil. Yashil. Yaxshi, zo'r. Bering, mikrofon ushlab turaman, undan olib berib yuboraman. Sumkalarni o'zi mana narxi o'sha yashilligi 166400 ekan. Va yana ham yo'lda bosh sumkalar ham bor ekan. Mana bu qorasi narxi 622900 ekan. Ajoyib. Mana ham yo'lda bosh sumkalar bor ekan. 300 ming, keyingisi 132 ming, 159 ming. Har xil shu bir narxdagi sumkalar bor ekan. Mana biz olgan sumkamiz. Mana bitta, ikkita, uchta zamok bor ekan. Va materiallari ham bir yaxshi, zamoklari ham yaxshi, xudo xolisa. Ichlar. Buni ham bizning bir sumkam korzinkamizni ichiga solib olamiz. Xo'p, endi kelinglar, hamyoqda yana bir ota-onalar yurishibdi. Assalomu alaykum, kana yaxshimisiz? Qarshi bo'lmasiz, bir ikki savollaringiz bor edi shu magazin haqida. Bir mana biz ham bir mehmon bo'lib keldik bu magazinga. Bu yerdagi sharoitlarni ko'ramiz, juda ham bir keng assortiment. Do'kon haqida o'zingiz ham bir fikrlaringizni ayta olasizmi? Do'kon haqida? Biz o'zimiz 9 yildan beri. 9 yildan beri qanchadan foydalanasizlar? 9 yildan beri. Nima uchun bu konsept tanlagansizlar? Bizga juda ham udobni kelib hamma narsani bitta joydan ko'rib, sifatli juda ham. Qolganlarga tavsiya qilasizmi? Dizaynerlarga hammaga tavsiya qilaman. Kelib shu magazindan hamma narsani olib ketishlarini tavsiya qilaman. Rahmat yana. Omad o'qishingizga. Xo'p. Endi mana farzandingizdan ham bir so'rab ko'rsak, agar qarshi bo'lmasangiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechinchi sinfga chiqasiz? Shu 9-chi bo'ldim. 9-chi sinf. Da. Magazinda eng yoqtirgan konstavaringiz qaysi biri bo'ldi? Ну, bilmayman, daftar, ruchka, assortiment ko'p. Shu. O'zingiz aytdingizmi, oyi, maktabga taalluqli bo'lmasa ham mashina olib bering degan narsalaringiz bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Qaysi biri? Shu mana shunaqa ximiya narsalari. Ximik narsalarga bir qiziqdingiz-da, tajribadan o'tashga. Da. Yaxshi, zo'r. Omadingiz bersin, o'qishlaringizga omad. Rahmat. Ruslan aka, davom ettiramizmi? Xo'p. Unda yana keyingisi biz boradigan joy boshqa bir narsalarni ko'rib ketsak. Qatga olib borasan? Mana hokim amda yech endi u maktab uchun emasda hokim. Yechitni hamliklar bor. Biroz o'zingiz uchun ma'lumot berib ketsak bo'ladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Shu bizda bir kelib nima sotib olishmoqchi bo'lsa, bu yerda shu yechitniklar ham bor, to'g'rimi? Har xil. Har xillari bor. Yaxshi. Pastda delovoy jurnallar hokim. Mana endi biz hozir buni hisoblab otsak, keyin biz bir yutib olish uchun qanaqa shartlar borligini aytib ketamiz, xudo xolisa. Birinchi bosqich narsa qolmadi. Yo'q, hammasi ovol, kerakli narsalar. Kerak bo'lgan narsalarni barchasini ovoldik. Xo'p, ajoyib. Нет. Тетрадок по 12 штук, 12 листов. Блок, узум оберт, ты шурама. Там еще кто сидит? Yeah.
Hamma narxi chiqdi 427800 chiqdi. Hozir lekin bizda aksiya ketyapti, aka. Shkolniy tovarga 300 mingdan ko'p pulga olsangiz, o'shanda keyin 5dan 20%gacha tanlashingiz mumkin. Mana aka, qanday chiqarsa shuncha skidka bo'ladi. Xo'p, bittasini tanlayman. Bittasini tanlaysiz. 5dan 20%gacha skidkalar bor. Yaxshi, zo'r. Biz tanlaymiz. 6% skidka chiqdi. Demak, hozir 427 mingdan 6%ini olib tashlashadi. Shunda skidka opshi narxini aytishadi. Qo'shinni hisoblab beradi kompyuter. Dayte ruchki. Ruchki. Xo'p, ajoyib. Kassa bilan 402000 bo'ldi. Xo'p, bu uji tayyor maytabga, maysumka. Tayyor aka. Bo'ldi. Xo'p, keling endi mana bir shartlarni aytib ketamiz. Mana Ruslan aka, sizga Registon o'quv markazimiz nomini kattakon minnatdorchilik bildirib qolamiz. Mana shu magazinni aylantirib, mana mana shu bozor qilishga yordamlashib o'rganingiz uchun. Va mana endi do'stlar ko'rdinglar, hamma narsani oldik. Nash ichida sizlar yutib olishingiz mumkin bo'lgan bir sumka mana mashi. Xudo xolisa, biz buni shartlarini aytib o'tib ketamiz. Videoni ko'rgan bo'lsanglar, mana mana shu videoni izohlarida o'zingizlar haqingizda ma'lumot berib ketinglar. Misol siz, mana men o'zim Otabek Hoshimov, Webs universiteti talabasi, misol mana ko'rayotgan odam, To'xtamurod Jalilov, 2-sinf o'quvchisi. Misol men maktabdan. Shunaqa bir har xil yoki mana qaysi do'kon biz aylanib chiqdik. Qaysi do'kon haqida o'zingizlar fikrlar qoldirishingiz mumkin. Xohlaganingizcha o'zingizlar bir fikrlarni izohda yozib qoldiringlar va biz sizlarga raqam berib chiqamiz. Har bir qoldirayotgan izohga biz 1 2 3 4 numeratsiya bo'yicha raqam berib ketamiz va o'shani 3 kundan keyin, shanba kuni bo'lar ekan, xohlasa, mana bugun chorshanba bo'lsa, payshanba, juma, shanba 3 kundan keyin, yakshanba kuni. Yakshanba kuni biz jonli efirda, shu YouTube da jonli efir qilamiz. Xohlasa, o'shanda biz mashhur sumkani ichidagi barcha narsalar bilan bir g'olibini tanlab olamiz va qaysi do'koni bizga bir olib bergan mana shu sumkani sizlarga hadya qilib yuboramiz, xudo xolisa. Va bunda yanada bir o'zingizlar o'qishda zo'r o'qib, a'lo baholarga o'qib, yana zo'r bir natijalarni ko'rsatsanglar, biz xursand bo'lamiz, o'sha qansigan xursand bo'lgandek. Bo'lsangiz bir o'zingizning fikrlaringizni aytib qoldirsangiz. Okay, endi zo'r bo'ldi, mana shunaqa shartlar bilan o'yin qo'yasiz endi. Chotka aka, rahmat. Sizlar borsiz uchun. Qaysi magazin tomonidan aka sizga kattakon rahmat kelganingiz uchun. Rahmat. Endi xudo xolasi ichsin-da hammasi. Aytganingiz kelsin. Xo'p, endi qaraymi, so'nggi ma'lumot. Qaysi do'konlar biz hozir Miroboddagi filialdamiz. Buni nechta filial bor va qayerlardan odamlar borib xarid qilsa bo'ladi? Aka, 12 ta filial bor. O'zi bizda qaysi do'konlarimiz Sumda bor. Mega Plant ichida bor. Universamda bor. Endi sentr joylarda hammasi bor-da, o'tib olamiz. Ma'lumotlar berib qo'yamiz. O'shani xohlaganlar, bir magazinlarga borib, xohlasangiz, mana shunaqa bir chiroyli joyda xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Registon o'quv markazining matbuot xizmati bo'ldi. Xayr, rahmat hammaga.